Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Obunachilar, bugungi videomiz ko'rib turganlaringdek Cobalt, Nexia 2 Damazdan bo'ladi. Bular esa baholari dim zo'r bo'ladi. Manzil esa ko'rib turibsizlar, To'rtko'l tumanidamiz. Kanalda do'stlar, yangi obuna bo'lamiz. Bir like bosib qo'yishni unutmaymiz. Shunday arzon narxda mashina olaman degan do'stlarim bo'lsa, videoni tashlab qo'yamiz. 2020 yil Cobalt, 2010 yil Nexia 2miz. Ey, Damazchi. 1999 yil ekan, Damazni yili. Cobaltdan boshlasak, Cobaltimiz 2020 balonlari holatini mashina, obunachilar, краска si bor deydi, mayda ichida краска lar bor deydi, tekshirib olaverasizlar o'zlaring uchun. Mashina soz deydi. Краска si bor ekan, lekin tekshirib olaverasizlar o'zlaring uchun. Yurgani 81 644 yurgan, mexanik bo'ladi. Salonlarning ko'rinishi, metan gazlarning bor. Ha, salonlar. Kobaltimiz mexanik. Qani, motorlar ochib ber buni. Motorlar sozmi? Motorlarni hali kirish degan emasmi? Ochilgan emas, свеча lar ham o'chiq. Tabriklaylik, butun mashinamiz. Ochilmanmi? Yo'q, motorni garantiya, коробка larni ходовой ni javob ham beradi. Yana motorni holatini ko'rib turibsizlar mana. Deyishlar. ABS larning bor ekan. ABS lar ham bor, metani bor. Shunda motori kirish demagan. Yo'q, motori Свеч ham ochilmadi. Yo'q, hali ochilgan emas. 81 ming o'zini qoladi yurgan. 81 ming yurgan. Tekshirib olaverasiz. Shunda bo'lgani краска bormaydi. Краска si bor, olmaydi. Eldikini butun. Eldikini butun deydi. Ol, nechalar shunda bahoni? Bahosini bu shu To'rtko'l xalq assotsiatsiyasi shu 73 million aytamiz. Ustida ozroq yana qaytib beramiz, xayr bo'lsin. 2020 yil 73 million. Havo 73 million. Xohlasa bir pasportda chiqarib beramiz. Bir so'm puli kerakmaydi. Ha, bir pasport ochsa bir so'm sasa bo'ladi. Havo bir so'msiz. Keladi, pasportini beradi, чёрный da bo'lmasa bo'ldi, chiqarib beramiz o'zini odam. Endi agar pasport olaman deydigan bo'lsanglar, bir pasport bilan kelasizlar, bir so'msiz ketadi. O'zini bahosi 73. Havo naqd beraman desa 73. Yana sizlar 2020, obunachilar, e'tibor etamiz. Nexia 2miz 2010 yil bo'yna. Balonlarning holati. Mana краска si doim уже ko'rib turibdi. O'zlaring uchun yana tekshirib olaverasizlar. Lekin bahasi zo'r ekan bu. Salonlar. Salonlarning ko'rinish holati. Aynalar кнопка. 30 yil haydayman desanglar, zo'r ekan. Mana motor ходовой nechik? Motor ходовой na javob. So'ng трамблёр motor ham. So'ng трамблёр. Havo moy yemaydi. Bir kuzovida ozroq ishi bor bo'lgani, boshqa hech endi ishi yo'q. Kuzovlik ishi bor. Havo. 30 yil haydayman desa o'ladi. Bo'laveradi. Shu turishunda haydab yursam bo'ladi. Nechada? Necha deymiz buni? Buni bahosini shu 16 million so'm aytamiz. Hali yo'q bahoda berajekmiz. 16 millionmi? 16 million so'm. Yana sizlar. 16 dan yana ozroq qaytib beramiz. Xayr puli bor. Xayr puli bor. Qatib qolgan yer emas. Yine 16 dan xayr puli bor mana yine. Nexia 2. Qarang, baho qarang, 73 16 Damazimiz yana. 1999 yil ekan bu. Damaz 1. 30 yil haydayman deydi ular. Shuyna qovunchalar uchun. Salonlar yana. Yurganicha bilan. 138 ming. Ama 138 ming yurgan ekan bu. Damazni holati. Hol Damazni dedik buni. Damaz ham zo'r bahoda qo'yamiz. Motor ходовой inda hech endi ishi yo'q. Metallari bor, tayyor. Ramlarimda, стойка larimda siniq piniq hech narsa yo'q. Necha dedik? Buni bahosini 16 million aytamiz mana. 16 millionmi? 16 ga 16 qo'yamiz. Yine 16 16 ikkisi. Havo. Undan ham xayr puli bormi? Ozroq qaytib beramiz ikkisidan ham. Ozroqgina xayr pul bor ustida. Ekranda ben sizlarga munosabat telefon nomerlarini qoldiraman. Bu variantlarni boshqani o'zi bilan kelishaverasizlar yine. 73 16 16 bo'ldi bu. Manzili yine To'rtko'l tumanida. Kimga şimdi mashinalar arzon narxda kerak bo'lsa, yine ko'rib turibsizlar. Aloqaga chiqaverasizlar, o'zlaring uchun tekshirib olaverasizlar hammasini. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.